Aytsam maylimi? Assalomdan boshlayin avval so'zimni. Xush keldingiz aytayin so'z kalomimni. Xalqiga jon kuyar qutlug' qadamim. Siz uchun atadim shu yozgan she'rim. Karimov bobomdan bizga yodgorsiz. Mirziyoyev otamning ishonch tog'isiz. Har ikki prezident suygan insonsiz. O'rta Osiyo yuragi Andijonimning shon shuhrati, jon vijdonisiz. Sizga duodalar ota onamlar, salom aytib yubordi katta dadamlar. Ko'p yashang, umringiz bo'lsin ziyoda. Andijonga bosh bo'ling, bizga kifoya. Qaydagi 18-maktabdan kelding? Xo'jaoboddanmi? Isming nima qizim? Shahina. Bu qo'g'irchoq kamda bunga. Tila tilagin desam nima tilarding? Siz Andijonga bosh bo'lsangiz, bizni boyligimiz shu. Voy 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 voy, asal qizim. Katta rahmat. O'zingga nima olib beray? Nima orzuying bor? Shu siz bo'lsangiz bizni boyligimiz. Yo'q, o'zingga deyapman. Qizim, o'zingga nima orzuying bor? Voy, men manaqam bo'lsa edi degan orzuying bormi? Ha? Ayt. Haligi bordi-yu. Nimadir yaxshi ko'rarding, bunaqa bo'lsa. Ha? Meni 3 ta tilagim bor. Ha. Sen bajaraverasizmi? Ha, bajaraman. Birinchisi, Ha. o'zimni shaxsiy kompyuterim bo'lishini xohlayman. Undan men chet tillarini o'rganyapman va chet eldan o'sha ko'p do'stlar orttirishni xohlayman. Xo'p. 2, mahallamda o'zimni shaxsiy kutubxonam bo'lishini xohlayman. Yosh kitobxon tanloviga tayyorlanyapman. Xo'p. Shunday kitoblardan o'qiyman. Aha. 3, men she'r yozaman. She'rlarim to'planib qoldi. Aha. Shuni kitob qilib bostirib chiqib bersangiz. Bay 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 bay. Bu ko'ryapsizmi? Shunda shuncha dard, ha. Avtomat. Ko'ryapsiz, bu aytaveraymi dedi hozir. Hozir qo'g'irchoqni olib jo'nataverardida buni. Keyin bu ham aytadi, kichcha o'rta deydi hammasi. Hammasi bir qaroq ko'r deydi bular. Gapirmoqchi bo'ldim, gapirma dedi deb seni yomonlaydi mana. Bekor aytsa senga qarab aytaveraymi dedi hozir. Men moliyam kelmadim yetib. Yaxshi. Kompyuter, срочно bitta kompyuter. Ikkinchisi, bu qaysi mahallada u? Beshqovoq MFYni birdamlik ko'chasida yashayman. O, qarang, hamma yo'g'ini bilyapti. Men ham uyimni ko'chasini bilmayman o'zim o'zimni. Aniqlaysan ko'chasini hozir hokim bilan gaplash. Qayerda joy bor? Ixchamgina bir alohida ixchamgina bir anaqa qilib beramiz. Ana u nima hayotni nimasidan sendvichidanchi qilyapmiz hozir, mahalla idora qilyapmiz, boshqa zo'r qilib bir ixchamgina bunga bos kutubxona bo'lish kerak-da. Katta bino qilib buni ham kirib qo'ysang bo'lmaydi-yu. Yoshlar bob bo'lsin, yoshlar bob kutubxona bo'lsin, tushunyapsanmi? Juda tez qilib berishimiz kerak. Ha, she'rlarini kim hisob kitob qiling, chiqarib beraylik buni. Qo'g'irchoqni ham bera oling endi hozir. Endi bo'lsa bo'ldi. Bu qo'g'irchoq endi senga hali nima deydi? Xamir turish, xamir turish. Shuncha darding bor ekan qizim. Sog' bo'lgin. Barakalla qizim. Qarang, bu ismi nima edi? Shahina. Shahina. Hali kutubxonasini ham nomini Shahina qo'yasizlar. Shahina kutubxonasi bo'lsin, bo'ptimi? Mana she'rlarini ham shunaqa qilib, kitobini ham shunaqa chiqarish kerak. Davay chiqartirib beringlar. Kompyuterni bugun olib ketasan, bo'ptimi bola? Hozir ber kompyuterni.